Keksalarni e'zozlash, ularga izzat-ikrom ko'rsatish xalqimizga xos azaliy qadriyatlardan sanaladi. Har bir oila, mahalla, korxona va tashkilotlarda yoshi ulug' insonlar alohida mehr-e'tiborda. Bu kabi qadriyat, olijanob fazilat mamlakatimizda davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Prezidentimiz rahnamoligida inson manfaatlari yo'lida amalga oshirilayotgan izchil islohotlar jarayonida yoshi ulug' insonlarni ijtimoiy muhofaza qilish va har tomonlama qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. So'nggi yillarda mamlakatimizda davlat xizmati faoliyati samaradorligini oshirishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasida pasport tizimini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoniga asosan ichki ishlar organlari migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish xizmatlari tomonidan o'zgalar yordamiga muhtoj, imkoniyati cheklangan va keksa yoshdagi fuqarolarga qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida bir qancha samarali ishlar olib borilmoqda. Jumladan migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish xizmatlariga kelishga imkoniyati yetarli bo'lmagan keksa yoshdagi fuqarolarga ularni yashash manzillariga yoki tegishli muassasalarga borib, ko'chma biometrik mobil qurilma yordamida fuqarolik pasportlari rasmiylashtirib berilmoqda. Farzandlar kamolini ko'rib, mehr topgan yuksak ehtiromga loyiq onaxonlarimizdan biri 86 yoshni qarshilagan Sabira ona Umarova bu kabi ko'rsatilayotgan hurmat-ehtiromdan boshi ko'kka yetdi. Qo'llarini duoga ochib, minnatdorchilik hislarini bildirdi. Allohu amin, tanjonlaring sog' bo'lsin. Davud bizim qo'llasin. Yigit bizim hamisha madad. Prezidentimizga rahmat, chidadi yuvaribdi. Rahmat, Xudoya. Sog'liqni saqlash muassasalarida, davolanish maskanlarida davolanayotgan bemor fuqarolarga tegishli muassasalarga borib, ularning holidan xabar olinib, biometrik pasportlar uchun arizalar shakllantirilmoqda. Jumladan tibbiyot birlashmasining terapiya bo'limida davolanayotgan bemor fuqaro Mashrabxon Yunusovaning holidan xabar olinib, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish xizmati xodimlari tomonidan biometrik pasport uchun fotosuratga olindi. Men Ittifoq mahalla fuqarolar yig'in raisiman. Migratsiya xodimlari tomonidan mana shu fuqarolarimizni biometrik pasportlarini yangilash maqsadida o'zlarini ko'chma apparatlari bilan birgalikda kelib, hollardan xabar olib, pasportlarni yangilab berishyapti. Shu ishlarni tashkil qilgan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichga, Ichki ishlar vazirligiga hamda pensiya jamg'armasiga fuqarolar nomidan hamda o'zim nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Respublika bo'yicha ushbu toifadagi fuqarolarimizning 2017 yil davomida 17,650 nafariga, 2018 yil davomida 38,886 nafariga hamda 2019 yilga kelib 36,234 nafariga, jami 92,770 nafar imkoniyati cheklangan va keksa yoshdagi fuqarolarga ularning yashash manzillariga tashrif buyurgan holda biometrik pasport rasmiylashtirib berishga erishildi. Faqat bugungina emas, asrlar davomida ahillik va totuvlik milliy qadriyatlar hayoti bizga singib ketgan. Keksa, nogiron, muhtoj insonlarning og'irini yengil qilish, yaxshi yomon kunlarda yelkama-yelka turish kabi urf-odat va an'analar o'zbekona hayotimizning mezonidir.